Assalomu alaykum. Mening ismim Ishmohamedov. Men shu proyektning asoschilaridan biriman. Nega biz shu Khan akademiyani ta'lim sohasida inqilob bo'lishi mumkin deb o'ylaymiz? Sababi, ya'ni revolyutsiya bo'ladi deb o'ylayotganimizning birinchi sababi, bizda bilamizki 34 million aholimiz bor. 34 million aholidan 40% hali 20 yoshga to'lmagan. Bu salkam 14 million degani. Bu yilning o'zida 1,67,000 talaba o'qishga imtihon topshirdi va shundan 80 mingtasi qabul qilinadi. Faraz qiling, agar har yili 15% dan oshsagina ham bizni ta'lim sohasini bunaqa tezlikda, agar IT sohasi yo'nalishida qilmasak, bunaqa tezlikda yetkazib bera olmaymiz. Shu bois bizani Khan akademiya boshlab beryapti. Bu narsani o'sha talabalarimizga, yoshlarimizga tez darajada yetkazib berish imkoniyatini yaratish. Sababi biz yaqinda viloyatga bordik, Botir akam bilan. Bir inson keldiki, oldimizga kelib, "Ya Umidjon, sen IELTS deyapsan, SAT deyapsan, GRE deyapsan, lekin bu narsalar menga yot. Ya'ni men bilmayman. Qisqa va mazmunli qilib tushuntirib ber, sallani maqsading nima?" Men qisqa qilib aytdimki, bizni qora ishchilarni kamaytirib, ilmli ishchilarni ko'paytirish, ilmli daraja insonlarni ko'paytirish desam, u inson yig'lavordi, aytdiki, "Men o'sha odam" dedi. "Meni farzandim 5 kilometr yurib o'sha maktabga boradi" dedi. Nafaqat ularning farzandlari, imkoniyati cheklangan, ya'ni yoshlarimiz juda ham ko'p. Ular qanaqa maktabga boradi? Ularning yechimini qanaqa yechamiz deb so'rasangiz, mana shu IT, ya'ni Khan akademiya onlayn platformasi uyda o'tirib ham tekinga o'zini bilim darajasini oshirish imkoniyatiga ega. Aytganimdek, nima uchun bu muhim? Bilamizki, bizda ta'lim sohasi 1-sinfdan 5-sinfgacha berish darajasi yetarli. Ya'ni farzandlarimizni ilm berayotgan paytimizda 5-sinfgacha beriladigan ilm yetarli deb bilamiz. Lekin 5-sinfdan yuqoriga o'tgan paytda fizika, algebra, ximiya, biologiya kirgan paytda ilm darajasi hozirda o'qituvchilarimiz juda kamligi bois, u xalqaro darajada berish imkoniyati yo'q. Aynan Khan akademiya shu imkoniyatini yaratish maqsadida biz o'sha jamoamiz sizlarning yordaminglar bilan qo'l urdik va buni Xudo xolasa yuqori darajaga olib chiqamiz. Menga bir bola keldida so'radi, "Umid aka, men SAT dan 1570 ball oldim. Shu ballni olishga ishonasizmi? Hech qanaqa repetitorga bormagan, aynan Khan akademiyadan tayinlangan aptekaga borib, men uxlamasligim uchun nima dori ichishim kerak deb aytibdi." Bunaqa bolalar, farzandlar biz har kuni ko'ramiz, har doim ko'ramiz. Viloyatlarda juda ham ko'p. Ularning puli yo'q, ammo ilmga intilishi juda ham katta. Va aynan shu bola 270 ming dollar yutib, grant asosida eng nufuzli universitetga o'qishga kirdi. Hozir u bolani bilmasligingiz mumkin, lekin kelajakda u bola albatta chiqadi. O'zbek tili 34 million aholimizdan tashqari O'rta Osiyoda, men o'zim ham tajriblandim, O'rta Osiyoda, ya'ni Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston va boshqa Afg'oniston davlatlarida 5 million 300 ming aholi o'zbek tilida gaplashar ekan. Bundan tashqari Rossiyada hozirda va Amerika Qo'shma Shtatlarida 2 million aholi, Rossiyada, Amerika Qo'shma Shtatlarida esa 400 ming aholi yashar ekan. Yaqinda Botir akam o'sha safarda bo'lgan paytlarda aytdilarki, o'zbek tilini ushlab qolish uchun ham ular kurashyapti. Ya'ni ular ota-onasi o'zbek tilida gapira oladi, lekin farzandi unutyapti. Nega? Sababi o'sha chet davlatlarda yashayotganligi bois, o'sha maktabga borayotganligi bois, bu narsani yo'qotilib ketilishi sababi kuchliligi bois ularga ham taklif qilindi. Biz shu platformada o'zbek tilini o'rgatish, ya'ni o'zbek tilida ilm olishni qo'llab-quvvatlashdi. Biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Endi moliyaviy rejaga keladigan bo'lsak, bizda bu proyekt 2021-yilgacha mo'ljallangan. Общий birinchi fazadagi summa 514 ming AQSh dollari va hozirda shu mablag'ga rejalashtirilgan summalari birinchi tarjimonlarga 203 ming, video kontentga 20 ming va ofis va boshqaruv xarajatlari 52 ming va joylarda targ'ibot, ya'ni viloyatlarga chiqib targ'ibotga 70 ming va o'qituvchilarning treningga, ya'ni
shu o'qituvchilar qanaqa platformani talabalarga berishga 136 ming va soliqlar bilan общий 514 ming rejalashtirilgan. Xo'p, fundraisingni boshlagan paytimizda bizda 5 ta davlatdan, ya'ni o'zbeklar yashayotgan, nafaqat o'zbeklar, boshqa millat vakillari ham biza hayron qoldi. O'zbek tilini rivojlanish uchun, mana shu rivojlangan davlatda ilm darajasini ko'tarilish uchun o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari, Dubay, Angliyadagi odamlar ham o'zini hissaligini qo'shyapti. Va 820 ta donor, ya'ni 820 ta inson o'z hissasini hozirgacha qo'shib keldi. Bundan tashqari bizda 15 ta tashkilot, Yoshlar ittifoqi, oliy ta'lim, xalq ta'limi va o'sha yuqorida ko'rsatilgan Murod Building va Infactor vakillari Hasan aka, Husan akalar, Alisher har bitta muammoimizni 1 daqiqada shunday yozamiz, hal qilib, xizmat ko'rsatib bizga yordam berib kelishyapti. Bu proyektga hozirda 200 ming dollar yig'ganmiz. Qolgan 314 ming dollari yig'ish maqsadimiz bor, lekin har bir yiliga qo'lingizga voucher berilgan. O'sha voucherni agar olmagan bo'lsangiz, bizda yordamchilarimiz bor, ulardan olishingiz mumkin. Nominglarni etibmi, etmasdanmi, kammi, ko'pmi, hamma o'z hissasini qo'shgisi keladi. Sababi yaqinda bu proyektni 5 ta odam bilan hal qilsak bo'lardi. Lekin biza bu proyekt xalqniki, hamma inson o'zini hissasini qo'shishga intildi. Sababi yaqinda bo'lib o'tgan o'sha 50 ming dollar fundraising qilgan paytimizda bir inson 10 ming dollar berdi. Men u insondan iltimos qildimki, iltimos sizni ismingizni aytaylik, o'sha insonlar, boshqa insonlar ham sizga havas qilib bersin o'sha summani desam, aytdiki, yo'q Umid. Mani ismimni aytma. Agar o'sha 50 ming dollar yig'ayotgan paytingda yetmay qolsa, o'sha qismini ham beraman. Nega deb so'rasam, chunki men bu savobni shunchalik qizg'anyapmanki, faraz qilgin, agar har bitta o'sha aytayotgan 12 million aholi har bittasi har kuni shu platformadan kirib, o'sha maqsadiga erishish uchun, kelajakda o'sha niyatiga erishish uchun, grantli yutish uchun, O'zbekistonda rivoji uchun o'z hissasini qo'shish uchun har bittasiga sababchi bo'lish, bu qanchalik baxtligini men o'zi tasavvur ham qila olmayapman. Va agar shu 50 mingga qolganisiga ham yetmasa, men uni beraman deb aytdi. Biza to'g'risi hozir ham aytayapman, etlarim jizillashib ketyapti. Lekin bu narsani eshitish juda ham muhim. Buni aytganimdek 5 ta odam bilan qilsak bo'lardi. Yo'q, biza bu xalqimizniki. Har bitta inson o'zini yoshi, masalan, yoshimiz o'tadi, ma'lum bir yoshga yetamiz, O'zbekiston uchun, rivoji uchun, yoshlarni o'sha ilm darajasini ko'tarilishi uchun nima qilding degan savolga har bitta inson javob bergisi keladi. O'sha yoshga to'lganda men shu proyektda bir qismiga bo'lsam ham 1 dollar bo'ladimi, 1000 dollar bo'ladimi, o'zimni hissamni qo'shganman deb u hissiyotni olish hammamizga nasib qilsin. Kattakon rahmat. Mitaga keyingi savolim sizga edi. Sizni sohangiz, ya'ni boshqa bir sohangiz bor, ya'ni education, ko'pchilik bilishadi. O'sha yerda ham rahbarsiz. Siz chet elda talabalarni universitetlarga tayyorlaysiz. Ularni SAT, GMAT, IELTS yo'nalishlari bo'yicha tayyorlaysiz. Yoshlarning ko'pchiligi asosan o'z ona tiliga e'tibori kamroq va ingliz tilida o'rganishga e'tiborliroq. Nima deb o'ylaysiz? O'zi yoshlar uchun o'zbek tilini bilishi ahamiyatlimi? Ya'ni chet elga yashash va ishlash uchun ko'chib ketmoqchi bo'lgan yoshlar uchun qanchalik ahamiyatli deb o'ylaysiz? Garchi bilsakki, O'zbekistonda juda ham ko'p markazlar bor, ingliz tili o'rgatadigan markazlar. Hammani ko'ziga shunaqa tuyuladiki, hamma ingliz tili o'rganyapti deb tuyuladi. Lekin men har doim statistikaga ahamiyat berib kelganman. Agar statistikani olsak, bizda yiliga atiga 16 mingta odam IELTS imtihonini topshiradi. Ingliz tili o'qiyotgan odamlarning soni millionga chiqmaydi. Ya'ni shunchalik o'zbek tiliga talab kattaki, ularni ingliz tili o'qiyotganini hamma xohlaydi, lekin o'sha YouTube'da, ya'ni o'sha darajaga chiqish imkoniyati hammada ham emas. Hamma ham u imkoniyatni bera olmaydi. Ya'niki pulni to'lab repetitorga qilish, bu narsani qilish. Shuning uchun ham biz Han akademiyani boshlab, o'shani tekin qilib, shu platformadan odamlar o'rganishini xohladik. Bu birinchi qadam bo'lgan emas. Aslida bunda tegida negizi bor. Nega? Sababi mana hozir shu yerda salkam 300 ga yaqin odam o'tirgan bo'lsa, shularning 90% telefonligi bor. Ya'ni telefonda o'sha Telegram bo'ladimi, WhatsApp bo'ladimi, hamma odam o'sha telefon bilan bog'liq bo'lib qoldi
va buni ya'ni farzandlarimizni, yoshlarimizga ya'ni internet orqali, telefon orqali kirish kerak. Chunki boshqachasiga boshqarish mumkin emas. O'sha odamlar o'sha IT sohasiga hamma kelajak o'sha tarafga qarab yuryaptimi? U Xan akademiyaning asosiy maqsadi o'sha telefon orqali o'sha talabalarga, yoshlarga kirib, ma'ruza eshityaptimi yoki mana shu joyda o'tiryaptimi, o'tirib misolni yechib o'tirsa ham bo'ladi. Rahmat.